Assalomu alaykum va diyab zo'rkan aziz obunachilar. Bugun mana Bostondagi 3 uyimizni ikkinchisini syomka qilgani keldik. Xo'p, Kamolot ko'chada Boston dahasi, bu tomonda gazon bor. Bu tomonda musiqa maktab yoshlar markazining oldidan kelganda tikka ko'chadan chiqib chap qo'lga buriladi. Bu yerda mana 3 pastda 3 ta tepada 3 ta chala bitgan uy. Bitta xonasi yashashga tayyor. Sizlarga ichkariga ko'rsatib o'tamiz. Shu yerda 6 sotikdan iborat bo'lgan hovlimiz sotilar ekan. Narxlar arzon narxda, video davomida narxlarni bir qator so'rab tushuntirib o'tishga harakat qilamiz. Shunaqa manzillar tushunmadinglar. Bog'chaga yaqin aytganimizdek, bu tomonda bog'cha bor, bu tomonda maktab, qo'ni-qo'shnilar. Mana ko'rib turibsizlar, ko'chasi hali asfalt bo'lmagan, shevin. Bu tomonda ham chala bitgan uy bor. Bu tomonda mana yashalayotgan hamma o'zi remont qilib, shu ko'chib kelyapti-da. Qayoq bu dala hovli singarda foydalansiz tinch joy ekan. Kirganingizda to'g'rida mana pastda 3 talik, tepada 3 talik xonasi bor, chala bitgan. Chap qo'lda bittasi oshxona qilsangiz bo'ladi, bittasi hammom qilsangiz bo'ladigan. Bu yerda yashasa bo'ladigan tayyor tiz qo'yilgan uy. Tepasi patoloylari bo'lgan, devorlari bo'lgan mana, devorlari ham tagi pol bo'pti. Eshik derazasi akva. Akvada bo'lgan. Bu yerda mana xolasiz garaj xolasi. Nima qilsangiz ham chiroyli so'ri qilasizmi? Shunga o'xshagan joy bor ekan. Bu yerdan patologiya bo'lgan. Xonani ko'rsatib o'tamiz. Eng asosiysi bu yerda bu chap tomonda nariga orqa hovliga o'tadigan joy ham bor ekan. Bu yerda hammom. Hammom. Bu yerda o'tadigan joy. Bo'ldi. Tushundim. Bu yerda oshxona qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi xorganingizni qo'yasiz. Bu yerda tahoratxona qo'ysangiz ham bo'ladi. Oshxonani bu tomonga ko'chirib. Tak. Mevali ko'chatlari bor. Bu yerda mana tepasida zontik qilib qo'yilgan ekan. Shtob bu yoqqa yomg'ir urmaslik uchun. Uzumtok qilinmagan. O'rtaga xolasiz chiroyli qilib gazon qo'ysangiz ham juda go'zal tushadi agar dala hovli qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz. Bu yerda bitta kichkina xonasi bor. Kichkina xonasi pishqang'ichda bo'lgan. Xonalarni ko'rsatib o'tamiz. Tak. Bu yerda yana bitta xonasi bor, kichkinagina. 3ga 4 3 kuch. Bu yerda derazalari, kurtishkalari tepalari ham xuddi shunaqa, faqat bo'linmagan. Uzun, katta hol qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Xolasiz bo'lib-bo'lib xona qilib qo'ysangiz ham bo'lar ekan. Bu yerda mana tandir, o'choq, shunga o'xshaganlarga orqa hovli. Musor to'lib ketdi bu tomonga. Lekin chiroq qo'yib, nimadir joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mol boqadiganmi, qo'y boqadiganmi, quyon boqadigan joy qo'ysa bo'ladi. Xolasiz kichkinagina mini arena qo'ysangiz ham bo'ladi. Endi o'zingizga xohishingizga bog'liq. Bu yerda mevali ko'chatlar ekilgan. Qo'ni-qo'shnilar yaxshi ekan, aytib o'tganimizdek. 6 sotikdan iborat. Chala bitgan endi. O'zingizlar xohishlarga qarab bitkizib olasizlar. Aka, narxlarini endi qancha deyapti? 28000 Bu yerda ham 20 35000 $ Bu yerda 35000 $. Narigi 28000 Bu 35000 $ kelishamiz. Bu 35000 $ kelishilar ekan. Qancha atroflarga qilib bera olasiz aka endi kelishiladigan xonada? Ha, kelishamizda kelib ko'rishsa, ko'rib ketishamiz. Bo'ldi, kelib ko'rishganda yo'g'i gaplashiladi? Ha, yo'qki gaplashamiz, telefon. Bo'ldi, telefon nomlarini aytib o'tasizmi? 91lik 492 36 36 50 50 bo'ldi. Telefon raqamlarini ham bir qator joylashtirib qo'yamiz. Telefon qilib Vodiy Abzor kanalidanmiz deb kelib ko'rib ketishingiz mumkin. Yoqsa ma'qul kelsa olib qo'yinglar, chiroyli uy ekan.